Assalomu alaykum. 5-inchi filialimizda detailing studiyasiga Skoda Kodiaq 3 etapli polirovka va keramikaga olib qo'yganmiz. Mana e'tibor berasizlar, mashina juda polirovka talab bo'lib qolgan. Katta-katta chiziqlar juda ko'p va moykani o'sha noto'g'ri moykani asorati ko'p. Xo'p, mashinani rangi ham bo'g'ilgan. Bu ko'pincha o'sha noto'g'ri moykani, o'sha noto'g'ri avtoximiyalar ta'sirida shunaqa bo'lib qoladi. O'shanga bu mashina 3 etapli detailing polirovka va keramika bo'ladi. Xudo xolasa holati yangidan ham yaxshi bo'ladi. Mana mashinaning holatini ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa natijasini ham qo'yamiz. Umuman holatdan asar ham qolmaydi. Assalomu alaykum. Mana 3 etapli detailing polirovkadan keyin Kodiaq holati, mana keramika bo'lmagan polirovkani o'zida, xudo xolasa mana mashinchalik effekt bo'ldi. Xudo xolasa mashina yondi mana. Oldi kapotlarga ham e'tibor berasizlar. Umuman galogramma moygadan keyingi chiziqlar hech qanaqa asorat qolmadi. Mashina prosta klass bo'ldi. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bizni studiyaga murojaat qilasizlar. Baby, I'm not a bad